ovozini bozorni nariga burchagidan eshitib keldim. To'g'risini aytsam, Delfin Svet 2013-chi, yo'g'ay 2015-chi yil ekan. Sportivniy programma qilingan deb aytilyapti. Hozir ovozlarni ham sizlarga bitta eshittirib ko'rsataman. Tonirovka. Nechi foiz aka, 50 mi deyman? 40 mi? 40 foiz. Dokumenti bor-a, oldi orqaga. Legendarni yana bitta Nexia 2 avtomobili, unisidan keyin bunisini ko'rsayapti sizlarga. 2015 yil motor 1.8 qilingan deyilyapti. Qaytgan bo'lsa puldan o'tib beraman. Yo'q, yo'q. Probeg agar qaytgan bo'lsa puldan ham o'tib beramiz deyilyapti. Shunchalik garantiya beryapti akamiz. Shunkalar bo'lingan. Bo'ldi, bo'ldi. Dahshat, dahshat. Вообще дахшат, gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan ichi 1.8 qilingan ekan. Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Siz ko'rayotgan kanal bu har doimgidek Lazbek o'z kanali va sizlar bilan kamida men Bektosh Erdonovich. Do'stlar, bugungi videorolikimizda aynan Nexia 1 hamda Nexia 2 narxlari bo'ladi. Har xilidan bor, arzoni, qimmati, varianti, V-kubi videorolikda ko'rib olaverasizlar. Videorolikni oxirigacha kuzatamiz. Bir dona like bosib qo'yish esimizdan chiqmasin. Va kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Ha, aytgancha do'stlar, kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish yodingizdan chiqmasin. Biz esa videorolikni boshladik. Mana qaranglar, Nexia 2 ni vobshe legendarni sizdan ko'rsatyapman sizlarga. Buni ovozini bozorni nariga burchagidan eshitib keldim, to'g'risini aytsam. Delfin Svet 2013-chi, yo'g'ay 2015-chi yil ekan. 2015 yil Nexia 2 avtomobilimiz. Dons 1.6 dagi motor. Sportivniy programma qilingan deb aytilyapti. Hozir ovozlarni ham sizlarga bitta eshittirib ko'rsataman. Rullarimiz gidravlika, mana bunaqa havo filtrlari chiroyli qilib almashtirilgan ekan. Kraskalari qayerdan ekan? Kraskalari top toza, 2005-yil. Daje petnosigacha yo'q deyilyapti. Mana shinalarimiz ham yangi holatda, vobshe holati zo'r ekan. Bu anaqami, tonirovka mi o'zi qoraytirilgan? Tonirovka. Nechi foiz aka, 50 mi deyman? 40 mi? 40 foiz. Dokumenti bor-a, oldi orqaga? Yo'q. Gayigacha bor. Bitta aka shuni yopsak bo'ladimi? Xo'p, qani mana oldi orqaga tonirovkalarimiz. Bitta salonni ochib ko'rsatyapman. Super salon, polikrizm, kixollar dahshat. Probega toza 70 000 ta yurgan. Mana mexanikalovka, magnitofonlarimiz. Qani bitta aka ovozlarni eshitdingiz buni? Mana avtomobilimiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Dahshat. Вообще. Qoyil degan. Nima deb yozasiz sizda? Paqqilay degan deymiz-da. Hoz. Bo'ldi, bo'ldi, aka gap yo'q. Qani? Taglarini ham to'chib ko'rsatsak sizlarga. Mana taglari avtomobilda. Xullas dahshat. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana. Bo'ldi, bo'ldi, hozir 1 daqiqa. Gap bo'lishi mumkin emas. Avtomobil polni benzinda gaz qo'yilmagan, to'g'rimi? Yaxshi. Narxi qancha aka? 6.5. Narxi 6.5 ming dollar deyilyapti. Kelishadigan joylari bor-a? Variant V-kub, barter, naqd pul. Telefon raqamlaringiz? 90lik 604 36 78 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Qayerda mashinasi bu? Samarqand shahar. Bo'ldi aka, xudo xolasa telefon qilishadi, sog' bo'ling. Ketdik. Legendarni yana bitta Nexia 2 avtomobili, unisidan keyin bunisini ko'rsatyapti sizlarga. 2015 yil motor 1.8 qilingan deyilyapti. Qani, ichi motorda ichi 1.8 qilingan ekan, hozir ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana 2015 yil. Bu o'zi 1.6 dons motor, ichi 1.8 qilingan. Yaxshi. Lux konditsionerlik, rullarimiz gidravlika. 100% benzinda. Probegi nechta bo'ldi? 44 000 ta yurgan. Kraskalarimiz? Bitta mashkirlarda petno bo'lgan joylari bor. Mana shinalarimizning holati, diska balon yangi, zo'r. Bitta endi mana. Bu nima ishlaydimi?
pullik. Yo'g'a. Bitta. Ovozni pasaytiramiz-da. Ye, rahmat, baraka toping. Mana ovozlarni pasaytirib oldik. Super salondagi avtomobilimiz, Polik Reason chexollarimiz bor. Xo'p, umuman olganda probegi nechta dedingiz? 44 mingta yurgan avtomobilimizda va mana bunaqa chiroyli magnitofon tablolarimiz bilan birgalikda ikki. Probegi qaytgan bo'lsa puldan o'tib beraman. Yo'q, yo'q. Probegi agar qaytgan bo'lsa puldan ham o'tib beramiz deyapti. Shunchalik garantiya beryapti akamiz. Shunkalar bo'lingan. Faqat turtta ishiga poli ham gap bo'lishi mumkin emas. Mana orqalarini ham moshtirib oldik. Bir olti yozuvlarimiz o'zini o'rnida va taglarni ochib ko'rishga harakat qilamiz sizlarga ko'rsatishga. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Qani zavod qildingiz, bir gaz berib yuboring, bir ikki marta bir. Bo'ldi, dahshat, dahshat. Вообще dahshat, gap bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan ichi 1.8 qilingan ekan. Narxiga to'xtalamiz aka. 7300. Narxi 7300 dollar deyapti. Kelishadigan joylari bor. 7000 dan pastga berilmaydi. 7000 dan pastga berilmaydi, 7000 dan balandroq qusura orasida. Telefon raqamlaringiz? 90lik. 905. 505. 0343. 0343 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Samarqand shahar. Sog' bo'ling. 2013 yil mana Nexia 2 avtomobilidan metal kasetadan sizlar uchun ko'rsatishni boshladik. Laqabi qitmirchi ekan, bilmadim nima uchun, lekin qitmirchi avtomobil ekan. Xo'p, shinalarimizni holati mana yaxshi holatda turibdi ekan. Qani endi sizlar uchun motorlarni, kapotlarni ochib ko'rsatishga harakat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana Dons 1.6 motordagi avtomobilimiz. Metallarimiz bor, rullarimiz gidravlika, tayyor minish kerak bo'lgan avtomobil. Kraskalar qayerda? Kraska yo'q, bir ikkita mana chizilgan pinolar bor. Aha, kraska yo'q, bir ikkita. Qana-qana. Ha, mana bunaqa. Mana qabr ikkita dog'cha mayda shu yerda nimalari bor ekan, bunaqa kraska yo'q deyilyapti. Shinalarimizni holati yaxshi holatda, 100%lik metan deyilyapti. Bitta salonni ochib ko'rsak bo'lami ekan? Assalomu alaykum. Mayli. Mana salonni ochib ko'rsatyapmiz. Salonimiz super salon. Polik Reason chexollarimiz. Mana holati, ko'rinishi hamda magnitofonlarimiz bor. Bilasizlar, mexanik korobka. Probegi nechta dedingiz? 173. 173 mingta yurgan avtomobilimiz. Qaytarilgan bo'lsa, pul o'tadi. Javob, halol yurgani 173 mingta. Aha, agar qaytarilgan bo'lsa, pulni o'tib beriladi deyapti. Mana metan 100%lik. To'g'rimi? Bitta tagini ham ochib ko'rsatamizmi? Chunki yiliga ancha bo'lgan-ku. Aha. Shunkami? Ha, mana ozginagina nima qilingan ekan? Bo'ldi. Bitta zapaska menimcha almashtiradi, xudo xolasa. Yaxshi, narxiga to'xtalamiz aka. 5.5. Narxi 5.5 ming dollar deyilyapti, kelishtirib beriladi. Motor xodovoy, zanimoz, korobka. Hamma tomon chotki, faqat minish kerak bo'lgan avtomobil. Yaxshi, telefon raqamlaringiz? 99lik 146 3492 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Qayerda mashina? Bulung'urda avtomobil o'zingizda. Bir qo'l minilganmi, qanaqa bo'lgan? Bir qo'l. Bir qo'l minilgan avtomobil. Bo'ldi aka, telefon qilishadi. Sog' bo'ling, savdo bersin. Ketdik. Qaraymiz, metal kasetdagi Nexia 2 o'zi legendar avtomobil, lekin yana ham bir legendarni chiroyli qilib chiqilgandan sizlar uchun ko'rsatib boshladik. Avtomobilimiz yili 2013 yildirsiz-a? Qaranglar, birinchi o'rinda faralarni ko'rsatib o'tamiz. Chiroyli faralar qilingan ekan. Yo'q, bismillah, muncha og'ir ekanmi? Shunkami? Shunka qilingan ekan. Ye, dahshat. Motorlarni qaranglar, nimalar bo'lyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Dons 1.6 motor aka? Ha. Dons 1.6 propanmi? Propan. 4-chi pokoleniya propan avtomobilimizda, lyuks konditsionerlik, yili 2013 yil. Yaxshi, rullarimiz gidravlika. O'xey, qo'llarim og'rib qoldi, shunga qilingan hisobiga og'irlashib qopti kapot. Yaxshi, kraskalar qayerda aka? O'zi aka. Kraskalar top-toza avtomobilimiz. Mana shinalariga e'tibor beramiz. Yaxshi, holatlarimiz zo'r holatda. Qani bitta saloniga o'taylik unda, mana polni yon tomonidan sizlar uchun ko'rsatyapmiz. Hamda endi saloni. Vo, eshiklarimiz ham
Şumke, ondan tashqari, qaranglar, qanaqa chiroyli qilib kalonkalar qo'yilgan, o'zi ummog'ini super salon, poliki rezin chexollarimiz bor. Ichkarida vabshe vahimami deyman. 8 ta kalonka. 8 ta kalonka. Xo'p, 8 ta kalonka deyilyapti. Mana bularni ham tikib chiroyli qilingan ekan, e'tibor beramiz tarbiyalarimiz. Xo'p, bu yerda kichkina barimiz, mexanik korobka, magnitofon. Probegi nechta bo'ldi, aka? Bismillah. 86 mingta yurgan avtomobilimiz. 86 mingta yurgan ekan. Farlar bilan ko'rsangiz bo'ladi, farlar ham bo'ladi. Bo'ldi aka, 86 mingta yurgan avtomobilimiz. Qani hozir farlarni bitta yoqib ko'rsatishimiz mumkin ekan. Hozir yondi meni, dalni qilish kerakmi yo? Yondi. Yonda. Mana faralarimizni holat. Qaranglar qanaqa yonar ekan. Bu nima galogenmi, nima deb unaqamasan? Terilgan bu. Prosta terilgan fara. Chiroyli qilib mana. Gap yo'q. Xo'p, avtomobil orqa qismiga o'tamiz endi. Orqa faralarimiz 067 nomerda. Mana propan balonimiz. Bu tagini ham ochib ko'rsak bo'ladi-a. Mana taglari, holatlarini ko'rib oldik. Balon kuluch, damkrat hammasi bor xullas. Yaxshi. Aka, avtomobil narxi qanaqa ekan? 6,5. Narxi 6,5 ming dollar deyilyapti. Mana bu tomonni ham ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, 6,5 ming dollar. Yaxshi. Variant VIP'ga qanday bo'ladi? Narxi. Faqat narxi bo'ladi. Savdosi bor. Savdosi bor ekan o'zi. Telefon raqamlaringiz 90lik 477 6077 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Qayerda mashina aka? Samarqand shahrida avtomobil. Marhamat. Mana do'stlar, 2015-yil Nexia 2 avtomobili oppoq svetidan ko'rsatmoqchi bo'lib turibmiz. Mana holatlari, yon tomonlari. Baxtan bildi, ko'rsatib boshladik. Mana yili 2015-yil ko'rib turganimizdek, Sons gibrid motorda kondisionerlarimiz bor, rullarimiz gidravlika, metallarimiz bor ekan. Yaxshi. Aka, kraskalar qayerda ekan aka? Kirilaga, kapotga, petnoga bor. Kirila kapot, petno bor, eshigida sepilgan. Eshik polni sepilgan, ha? Aha, tushunarli. Yaxshi. Mana shinalarimiz holati zo'r, to'rtta balam yangi ekan, ha? Yaxshi. Qani saloniga o'tamiz endi. Salonimiz super salon, poliki rezin chexollarimiz bor. Xo'p, avtomobilimiz mana, magnitofonlarimiz bor. Aka, probegi nechta bo'ldi? 1,5 kurok yurgan avtomobilimiz mana ko'rib turganimizdek. Yaxshi. Okay, bitta orqani ham ochaylik. Mana orqani ochib oldik, eshiklarimiz yopilishi a'lo darajada. Mana yon tomoni polni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana orqani ochib oldik. Metallarimiz bor ekan. Hozir mana buni ochib ko'ramiz taglarini ham. Mana taglarini holatlari. Balon kuluch, damkrat, mana zapaskani holati. Yaxshi, qo'l olasiz. Katta propa. Okay. Narxi qancha ekan aka? 6400 dollar deyilyapti. Kelishadigan joylari bor, ha? Variant Vico barterigacha. Barterga kelishsa bo'ladi. Telefon raqamlaringiz? 99. 239. 55 56 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Qayerda mashina? Katta Qo'rg'onda avtomobil. Yaxshi, mana avtomobil. Hozir bu tomonlarni ham ko'rsatasiz aka. Odam, o'tib olamiz, odamlar bor ekan. Okay, mana. Mana bu taraflari. Okay. Ketdik mana Nexia 1 avtomobilni 2007mi bu? Ha, 2007 yildan oppoqdan sizlar uchun ko'rsatib boshlayapti. Mana 2007 yil metan lyuks konditsionerli avtomobilimiz. Rullarimiz gidravlika, Sons tramvayor motorda. Aka, kraskalar qayerda? Kraskamman yo'q, top-top. Uman. Yegag. Kraska vabshe yo'q deyilyapti. Kinolarimiz holatini ko'rsatdik, yaxshi. Xo'p, mana avtomobilimizni yon qismi tomonidan ko'rinishi hamda saloniga o'tamiz. Salonimiz super salon, poliki rezin hamda chexollarimiz bor. Va mana ichki ko'rinishini ko'rsatdik. Probeg 274 mingta yurgan avtomobilimiz, magnitofonlarimiz bor.
Yaxshi. Xo'p. Halol maka, probeg 274 mingda? Ha. Halol deyilyapti. Xo'p, mana orqa va yon tomonlardan ko'rinishi. Mana meta nechtalik? 80 talim aka. Bilmaysizmi siz ham? Bunisiga tushunmayman deyaptilar. Mana taglarini ham ochib ko'rsatmoqchiman sizlarga. Yaxshi. Xo'p, mana bu tomoni. Aka, narxi qancha ekan? 5300 deyapti. Narxi 5300 dollar deyapti. Kelishadigan joylari bor, to'g'rimi? Variant Vico Barter. Faqat naqd bo'l. Telefon raqamlar. 160 99 160 52 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Bo'ladigan joyi qancha bo'lar aka? Endi bozor qancha qil? Kelishamiz, bozor afiqlaymiz. Bozor har xil qilyap. Bo'l, telefonlashaverasizlar. Mana Nexia 2ni oppoqdan ko'rsayapmiz. Yil necha buni? 2009. 2009-yildan mana sizlar uchun ko'rsatib boshladik. Bu Dons 1.6. Dons 1.6 motordagi avtomobilimiz. Eng zo'ri haqiqatan mana rullarimiz gidravlika, metallarimiz borligi ko'zimiz tushyapti. Kraskalar qayerda? Umuman yo'q, top-toza. Yo'q, gap yo'q. Kraskalar umuman yo'q, top-toza deyilyapti. Shinalarimizni ko'rsatyapmiz mana, yaxshi holatlari zo'r. Minib oldilar ko'zlari ham. Salonni ham ko'rsatinglar aka. Bitta salonni ham ko'rsatinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tiring, o'tiring. Bu mana super salon. Polik rezin chexollarimiz bor ekan-a. Bu probegi nechta bo'ldi yurgani? 210 ta. 210 mingta yurgan avtomobilimiz. Yaxshi. Metam bor-a? Hozir. Mana orqani ham bitta ochib ko'rsatinglar sizlarga. Ichida odam bor ekan, shuning uchun ko'rsatmadim. Mana polik ko'rinishda sizlarga avtomobilda hamda mana orqani ochib oldik. Yaxshi. Va mana metanimiz ko'rinib turibdi hamda mana taglari, mana zapaskalari umuman holati yaxshi. Xo'sh, narxi qancha ekan avtomobilni narxi? Aka, narxi qancha? Narxi qancha? 5.5. Narxi 5.5 ming dollar. Telefon raqamlaringiz? Boyagi nomer. Aytoring, pasport 99 tik 160 52. Bo'ldi aka. Qayerda mashina? Tasmachi? Gap yo'q. Tasmachi avtomobil ekan, ikkalasi ham bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ketdik mana do'stlar, Samarqand moshin bozordan Nexia 2 ni oppoqdan ko'rsatib boshladik. Yili ancha yangi. 2013mi bu? 2013-yildan mana e'tibor beramiz. 2013-yildan sizlar uchun ko'rsatishni boshladik. Avtomobilimiz eslatib o'taman, propanda, Sons gibrid motordagi lyuks konditsioner, rullarimiz gidravlika. Kraskalar qayerda? Orqa chap tomon. Orqa chap tomon Kirillovda kraska bo'lgan joylari bor. O'zini almashmaganmi? O'zini. Yaxshi. Shinalarimizning holatlari zo'r, yaxshi holatda. Xo'p, mana yon tomondan polni ko'rsatib o'tdim avtomobilni sizlarga. Saloniga o'tamiz. Salonimiz, bismillah, salonimiz super salon. Polik rezin chexollarimiz bor. Bitta yangi chexol qilsanglar zo'r bo'ladi. Mana magnitofonlarimiz bor, fleshkalar qo'yib qo'shiq aytayotibdi. Probegi nechta bo'ldi? 142 mingta yurgan avtomobilimiz. Oynalarni kengaytirib, bu registratormi deyman. Yaxshi. 142 mingta yurgan avtomobilimiz. Mana orqalarini ham ochib ko'rsatdik. Mana kameralarimiz, video registratorlarimiz bor. Avtomobil propanda. To'g'ri emaslar. Ana. Bu tomonlarni ham birdan ko'rsatib o'tib ketyapman. Aka, motor xadovoylar zo'rmi? 142 mingta yurgan ekan. Radnoy o'zini halolim aka. Yaxshi. Narxi qancha? 5700. Narxi 5700 dollar deyilyapti ekan. Kelishtirib berasizlar. Variant Vico Barter. Yo'q. Faqat naqd pula. Telefon raqamlaringiz? 97lik 907 38 58 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Qayerda mashina aka? Urgutda. Jartepa avtomobil ekan gap yo'qki. Bo'ldi, telefon qilishni olasiz, sog' bo'linglar. Ketdi mana mokri svelt, mokri asfalt svetdagi Nexia 2 avtomobilimiz. Dehqonlardan ko'rsatyapmiz. 2014-yil. Bitta kapotlarni tortib olasizlarmi aka?
kapotda tortin. Qani, hozir kapotlarni ham bir ochib ko'rsatamiz sizlar uchun. 2014-yil ekan. Ha, bismillahirrohmanirrohim. Og'irgina ekan kapotimiz. Kraskalar qayerda aka? Kraska yo'q aka. Kraska yo'qmi? Bu 1.6 chista o'zi, dons 1.6 motor. Metallarimiz bor, rullarimiz gidravlik, lyuks konditsionerlik, to'g'rimi? Motorlar zo'rmi? Xadoylar qanday? Chista. Chista hammasi? Hammasi zo'r deyapti. Kraskalar tozlandiz, ha? Yaxshi. Mana shinalarimizning holati yaxshi holatda, Max shinalardan yaxshi holatda saqlangan ekan. Xo'p, qani? Bitta salonni ham ochib ko'rsatsak bo'larmikan? Bismillah, super salon ekan, avtomobilimiz polik rezin. Bitta chi hol qilish kerak ekan, ha? Korobka nima bo'lyapti? Aytgan qilmayaptimi? Korobka zakonmi? Rulni almashtirdinglarmi? Chiroyli qilingan ekan. Yaxshi, ichkarida boshqa o'zgarish ko'rmadim. Magnetofon bor, probegi 1 kuruk. 1 kuruk yurgan avtomobil. Yaxshi, hozir orqa. Aha, bo'ldi. Shundoq tashib qo'yaveraylik. Mana video registrator, kameralarim ishlaydi, ha? Aha. Bu 90 talami, 100 talami? 90 talaga. Taglarni ham ko'rsatsanglar agar iloji bo'lsa. Mana taglari, holatlari. Yaxshi. Aka, narxi qancha buni? 6.5. 2014 da? 2014 6.5 ming dollar deyilyapti. Bir kurib yurgan avtomobil. Ha, bozor qancha qildi aka buni? Bozoringiz qancha qilyapti aka? 6200 qildi. 6200 dan balandroq, 6000 dan pastroq qilib beringlar. Telefon raqamlaringiz? 97 nechilik? 7lik. 97lik. 907. 3858 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Sog' bo'ling aka. Ketdik mana metal kasvet 2003-yil Nexia 1 avtomobilni sizlar uchun ko'rsatmoqdamiz. Dehqonlarda avtomobiliga o'xshayapti. Endi dehqonda avtomobili deyapmiz, shunaqami rostdan ham? Aha, dehqonda avtomobiliga qatdan mana Sonstromlor motordagi avtomobilimiz. Metallarimiz bor, rullarimiz gidravlik. Biz konditsioner, to'g'rimi bu? Yaxshi. Kraskalar qayerda aka? Kraskasi krilloda, orqa krillochasida bor. Oldi va orqa? Uch tomondan mi, narki tomondan? Ha, narki tomondan oldi va orqa krillochasida petnochalari bor deyilyapti. Mana shinalarimizda holatlari umuman olganda yaxshi. Boshqa joyi tozami kraskalar? Motor xadoylari qanday? Chotkimi? Motor xadoylari chotki zo'r deyilyapti. Bismillah, deb salonni ochamiz. Super salon. Polik rezin jihozlarimiz bor ekan. Probegi 296 mingta, qariyb 3 kurib yurgan avtomobilimiz. Magnetofonlar bor. Yaxshi, ichkarida boshqa o'zgarish ko'rmadik. Qariyb 3 kurib bo'libdi-da? Aha. Aha, eshigimiz buladi. Mana orqa tomondan ko'rinishimiz. 2003-yilda. Qani, metan 80-90 80 tal. 80 talik metan. Taglarini ham bitta ochib ko'rsatsak, mana taglari, zapaskamiz bitta almashtirib olsak yaxshi bo'ladi, ha? Yaxshi. Aka, narxi qancha? Aha, narxi 4.5 ming dollar deyilyapti. Yana kelishadigan joylari bor. Variant Vico, barter qanday bo'ladi? Faqat naqd pullar. Qayerdan mashina bu? Payariq chelak. Payariq chelak avtomobil. Telefon raqamlaringiz aka? 94lik. 357. 47-76 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Gavi aka, savdo yuz bersin. Charchamang. Ketdik mana Nexia 2 2010-yildan oppoqdan sizlar uchun ko'rsatib boshladik. Mana avtomobilimiz 2010-yil Sons gibrid motordagi 1.5 ha bular. Gibrid bo'ldi. Sons gibrid motordagi rullarimiz gidravlik, lyuks konditsionerlik avtomobilimiz. Motor xadoyi qanday? Zo'r. Zo'rmi? Xarajati yo'q. Xarajati yo'q avtomobil. Kraskalarchi? Kraska 2-3 ta petnosi bor. 2 ta 3 ta krilloda, ha? Yo, ichkilarga ham o'tgan. Joylari sepilgan. Ha, gullagan joylariga sepilgan petnochalari bor deyilyapti. Shinalarimizda holatlari yaxshi holatda. Yangi balon. To'rtami?
Xo'p, salonga o'tamiz. Super salon, Polik Reason jihozlarimiz bor. Mana ichki holati, mana ichkaridan ko'rinishi. Yaxshi, yaxshi minilgan mashina ekan. Probegi nechta aka? Probegi 170 ta. Aha, 170 000 ta yurgan avtomobilimiz. Orqa ochildimi ekan? Bitta bosib yuborasiz o'zingiz. Bosib yuboribman. Ha, bo'ldi, ochildi. Bo'ldi, mana orqani ham ochib oldik. O'zi turami ekan, ushlab turingizmi? Metan nechtali aka? 75 tali. 80 tali deyiladi-da. Va mana taglari shumka qilingan. Shumka qilingan ekan. Bitta ochib ko'rish iloji bormi? O'zi ham shumka qilingan ishlari. Mana taglari ochib ko'rsating, zapaskalarimiz ham yaxshi holatda ekan. Mashinaning o'zi ham shumka bo'lgan. Ha, mashinaning o'zi ham eshiklari ham shumka bo'lgan ekan. Mana bu tomonlarini ham ko'rsatyapmiz. Probegi nechta dedingiz? Probegi 170 000 ta yurgan avtomobilimiz. Narxi qancha? 5.5. Narxi 5.5 ming dollar deyilyapti. Kelishtirib beriladi. Variant juda ko'p. Variant juda ko'p. Hammasiga kelishamiz. Hammasiga kelishamiz. Telefon raqamlari 94lik. 287. 66 60 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Vikupga qanday kelishamiz? Yili 2010 da. 2010 yil avtomobilimiz. Yarmini bersinmi? Qancha? 2000 3000? 2.5 ming. Bo'ldi. 2.5 ming berasizlar, mana shu 2010 yil Nexia 2 shunda chiqarib ketaverasizlar, qolgani kelishilaveradi. Bo'ldi aka. Telefon raqamlaringizni oldik-a? Bo'ldi aka, telefon qilishadi. O'chiring, qo'ying. Nexia 2 avtomobili, yili 2012-ga. Izolenta svet deyiladimi bu? Ha. 2012 yil izolenta svetdagi mana Nexia 2 avtomobilini sizlar uchun ko'rsatib boshladik. Qani, bismillah deb kapotlarni ochib olamiz. Voy. Mana. Yo'q, bismillah. Mana ochib oldik avtomobilimiz. Propandami? Aha, avtomobilimiz mana ko'rib turganimizdek propanda. Bru 6, Dons Bru 6 motordagi avtomobilimiz. Rullarimiz gidravlik, lyuks konditsionerlik mashina. Mana yili 2012 yil. Yaxshi. Kraskalar qayerda aka? Ha? Kraska. Kraska petnosi bor. Udar yo'q. Aha, kraska petno bo'lgan joylari bor, udar yo'q avtomobilda. Yaxshi. Shinalarga to'xtalamiz. 14lik diska balon holatlari umuman yaxshi holatda. Xo'p, mana polni yon tomonini ko'rsatdik. Endi salonni ham ko'rsatsak bo'ladi menimcha. Salonimiz super salon va Polik Reason jihozlarimiz bor avtomobilda. Qani? Mana mexanik korobkadagi avtomobilimiz, magnitofonlarimiz bor. Bitta tavloni ham yoqib ko'rsatamiz. 160 000 ta yurgan probegi. Yaxshi. 160 000 ta yurgan ekan avtomobilimiz. Mana ichkari holatlari. Bo'ldi, mana ko'rsatdik. Qani bitta orqalarini ham. Shumkami deyman aka mashina? Shumkami? Tomlarigachami? Aha, ikkinchi qo'l avtomobil shumka qilingan deyilyapti. Mana metan nechtali aka? Metamiz propan. Propanida? Ha, propanida avtomobilimiz. Taglarini ham to'ch ko'rsak. Mana qaranglar. Mana taglarini ham ochib ko'rsatyapmiz. Holatlari zo'r. Yo'q. Aka, narxi qancha buni? 5.5 ming. Narxi 5.5 ming dollar deyilyapti mana shu avtomobil. Yana kelishadigan joylari bor. Variant Vico barter. Yo'q, faqat naqd pul. Telefon raqamlaringiz aka? Telefon raqami 90lik kod bilan 276 78 28 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Qayerda mashina bu? Shu Samarqand shahri. Samarqand shahridagi. Ikkinchi qo'l avtomobil dedingiz-a? Ikkinchi qo'l. Gap yo'q. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 5100 qildi. 5100 qildi, 5 qildi. Balantroq bo'lsa berib yuborlar, xudo xolasa. Bo'ldi, telefon qilishadi aka, sog' bo'ling. Ketdik, chiroyli minilgan yaxshi Nexia avtomobilini oppoqdan sizlar uchun ko'rsatishni boshladik. Yili avtomobilimiz 2003 yil. Sonstromlyor motordagi avtomobilimiz, metallarimiz bor, rullarimiz gidravlik, lyuks konditsionerlik avtomobil. Yaxshi. Motor xodovidan boshlaylik. Zo'rmi? Kraskalar qayerda aka? Narki yon bosh, ichiga o'tmagan. Narki yon boshda Kirillo'da bo'lgan, ichiga o'tmagan. Udar yo'q, ha? Yaxshi. Xo'p, shinalarimiz mana holatlari zo'r, yangi holatda 4 ta balon qo'ydingizmi aka? Aha. Yaxshi, nima o'zgarishlar qildingiz aka mashinada? Shumka bo'lgan. Aha, shumka bo'lgan. Shumka nechta bo'lyapti polni? 100 dollarmi hali ham?
Yaxşı. Super salon polik. Rezinli yok ekan. Çihol kılış gireyim deyim ana. Mana avtomobilning ichki ko'rinishi, magnitofonlari bor. Probegi 206 mingta yurgan ekan. Yaxshi. Ichkarida boshqa o'zgarish ko'rmadik. Mana ichki ko'rinishi. Bitta orqasini ham ko'rsatamiz, shumka. Zo'r shumka bo'lgan ekan. Metan bor ekan. Metan nechtalik? 100 talik. Mana metan gaz balonimiz ko'rdik. Hamda bitta taglarini ham ochib ko'rsatishimiz kerak bo'ladi 2003-yil bo'lganligi uchun. Mana taglari, zapaskalar zo'r, holati zo'r. Narxiga to'xtalamiz aka, narxi qancha? 5200 kami. Bitta shu yoqda ko'rsataylik. Narxi 5200 dollar kami bor. Variant Vico barter. Faqat naqd pul. Qayerda mashina aka? Andijon. Andijon? Ne gap yo, Andijonda avtomobil. O'zlasi qayerdan? Qashqadaryo. Bu noni bormi? Qanday bo'lyapti? Aha, noni bor ekan avtomobilda. Qancha dedik o'zi narxini? 5200. 5200 kami bor. Bozor qancha qildi aka? Hali qilmadi endi. Telefon raqamlaringiz? 91lik 227 08 18 mi? 08 90 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Gabi aka, sog' bo'ling. Nexia 2 2012-yil oppog'idan ko'rsatishni boshlayapmiz mana xudo xolasi. Mana 2012-yil avtomobilimiz. Sons Gibrid. Avtomobil yaxshi ekan, qaraylar qandaydir metallarimiz bor ekan avtomobilda, rullarimiz gidravlika. Bu biz konditsioner, ha? Lux biz konditsioner. Shinalarimiz charm xo, holatlari yaxshi. Nima o'zgarishlar qildingiz aka mashinada? Zavod tushib o'tiribdi. Hammasi zavod tushib o'tiribdi. Super salon, polik rezin. Bitta chexol qilib olsanglar zo'r bo'ladi. Mexanik korobka, magnitofon. Probegi nechta? 140 mingta yurgan avtomobilimiz. Bitta oynacha qo'yib yuboramiz, agar olayotganlar bo'lsa. Bo'ldi. Metan nechtaligi deb? 90 taligimi? Qani? Mana 90 talik metan, orqa yuvilgan ekan deyman. Endi shu yerda taglarni ham ochib ko'rsatamiz, agar bu tushib ketmasa hozir kallamga. Mana taglarni ham ochib ko'rsatdik, holatlarini ko'rib oldinglar. Yaxshi. Xo'p, narxini bitta so'raylik. Aka, narxi qancha? Aka, bu televizorga chiqarasizmi? Ha, YouTube'ga chiqaramiz aka. Narxini qancha dedik aka? 6300. 6300 dollar deyilyapti. Kelishadigan joylari bor. Variant V-Cup bor. Gap yo'q, variant V-Cupga ham bor. Qancha bersin boshidan? Yarmi? 2000 mi? 3000. Gap yo'q. Mana ko'rib turgan avtomobilimiz. Eslatib o'taman, 2012-yil mashina X2 ni olmoqchi bo'lganlar, boshidan 3000 dollar berasizlar. Tushunyapsizlar-a? 2012-yil avtomobil 3000 dollar berasizlar, olib chiqib ketaverasizlar. Qolgan telefonda kelishaverasizlar. Telefon raqamlaringiz? 93lik 220 61 67 avtomobil. Qayerda mashina? Chelakdiki. O'zingizniki yo noni bormi? Noni. Noni bor. Yaxshi aka. Bo'ldi, telefon qilishadi. Sog' bo'ling.